Assalomu alaykum. Hozirgi kunda Andijonda trendga aylanayotgan, o'zimizni Andijonni Jalaqudug'ida o'zimizni tanish akalarimiz ishlab chiqarayotgan Favzi Blue suvimiz, bu tabiiy energetika hisoblanadi. Buni tarkibida rozmarin, женьшень, undan tashqari zanjabil katta-katta holatda qilib qo'shilgan, tabiiy yo'l bilan tayyorlangan. Keyin idishlari ham mana shunaqa chiroyli holatda ochiladigan qilib, аккуратный. Buni to'g'risi mazasini ichib ko'rmaguncha tasvirlab berish qiyin ekan. O'ta ajoyib holatda mazalari. Hozirda shu suvimizga konkurs e'lon qilinyapti. Agar kimdadir shu suvni olib, o'zini profiliga Fitro uz profili bilan kollaboratsiya qilib video qo'yadigan bo'lsa, avgust oxirigacha kimni videosi eng ko'p layk to'plagan bo'lsa, homiylar tomonidan 10 dona shu suvdan sovg'a qilinadigan bo'lyapti. Bu suvni qayerdan sotib olishimiz mumkin deganlarga, profilga kirsanglar, masalan, Andijonda yoki Jalaquduqda, Xo'jaobodda qaysi do'konlar bilan birgalikda, hamkorlikda ishlayotgan bo'lsa, videolar qo'yilgan. Bemalol sotib olib, video qilishinglar mumkin. Keyin undan tashqari choyxona, oshxona, do'konlarga, tadbirkorlarga hamkorlikni taklif qilamiz. Xudo xohlasa, kimga qiziq bo'lsa, shu suvimiz, aloqaga chiqa olasizlar. Cheklanmagan miqdorda yetkazib beramiz. Video ostida nomer qoldiramiz, aloqaga chiqasizlar, xudo xohlasa. Bismillah, bitta ichib ko'ramiz. Mazasini to'g'risi tasvirlash qiyin. Faqat ichib ko'rmagunizcha bilmaysiz. Odamni bitta ichgandan keyin tetiklashtirib, normal holatga olib kelib qo'yar ekan. Bizni kuzatishda davom etinglar. Xudo xohlasa, bundan foydali va qiziqarli kontentlar olishda davom etamiz.